Oyijonim har doim ota-onang qilgan arzon пылесос lar hamma joyimni changitvording deb urishavergandan keyin mana sizga deb, bo'lsa bo'lsin, zo'rdan bo'lsin deb Roboklin пылесос laridan buyurtma qildim. Насадка lari ko'pligidan kelinim yana sarpa qilib keldimi deb oyijonim o'zidan yo'q xursand bo'ldilar. Zamonga yarasha bu пылесос ni xohlasangiz pultda boshqarishingiz mumkin, xohlasangiz knopkada. Пылесос shunaqangi kuchli tortadiki, gilamingiz xuddi yangiday yumshoq bo'lib qoladi. Hattoki kreslo, divan уголок lari ham dog'ini ketqizib beradigan darajada пылесос qilib beradi. Roboklin пылесос lari eng zo'r tarafi, o'zida bo'lgan mana bunaqa suvli qutichasiga hamma kir changlari yig'ib oladi. Qarang, yarimtagina palasimdan shuncha kir chiqqan. Komplektda aromatizatorlari ham bor. Bitta tomchi tomizsangiz, butun uyingiz xushbo'y hid bo'ladi. Komplektida bor антибактериальный средство ni suviga qo'shsangiz, gripp, virus, shamollash umuman uyingizga kirmaydi. Oyijonim bir qo'rqitay deb, mana sizga deb qip-qizil краска mni sochib yubordim. Endilikda yozda щётка lab, sovunlab o'tirmasdan Roboklin пылесос ini мощный насадка sini ulab turib, eng qiyin ketmaydigan dog'larni ham bittada yuvib, ketqizib, gilamingizni esa yangiday oppoq qilib beradi. Aksiya bo'lgan sabab esa mana bunaqa ajoyib oshxona uchun набор mutlaqo bepul sovg'a sifatida olishingiz mumkin. Oyijonim "Voy qudajonlarim, baraka topsin" deb turgan joyida oyijon Roboklin пылесос lar yana eng qulay tarafi, bo'lib to'lab olishingiz mumkin. Buni erimga, ya'ni o'g'lingiz nomiga oldim deb xursand qildim.